Assalomu alaykum. Menga bir necha hafta avval Milliy universitetda biotibbiyot yo'nalishida o'qiyotgan bir guruh talabalar bilan online muloqot qilgan edik. Lekin afsus internet tezligi yaxshi bo'lmaganligi sababli online dars o'tib bera olmadim. Shunchaki IMO Messenger orqali muloqotda bo'ldik. Albatta, ovozli muloqotda biotibbiyotga tegishli ko'p narsalarni talabaga tasavvur qildirib bo'lmaydi. Kengroq tushuncha berish maqsadida ushbu videoni tayyorlashga qaror qildim. Demak, biotibbiyot bu klinik amaliyotda biologik va fiziologik prinsiplarni qo'llaydigan tibbiyot fanini bir tarmog'i hisoblanadi. Demak, biotibbiyot boshqa ko'plab sohalar bilan chambarchas bog'liq. Jumladan, molekulyar biologiya, biokimyo, biotexnologiya, hujayra biologiyasi, embriyo biologiya, demak, nanobiotexnologiya, biologik muhandislik, laboratoriya tibbiy biologiyasi, sitogenetika, bioinformatika, tizimlar biologiyasi, immunologiya, parazitologiya va bundan tashqari juda ham ko'plab sohalarni o'z ichiga oladi. Demak, birinchi navbatda biotibbiyotni chuqurroq tushunishimiz uchun albatta hujayrani qanday ishlashligini kengroq tushunishimiz zarur hisoblanadi. Sababi hujayrani qanday ishlashini yaxshiroq tushunadigan bo'lsak, biz biotibbiyotni ko'p sohalarida yanayam optimal ba'zi bir muammolarga yechim topishimiz oson bo'ladi. Demak, dorilarni yetkazishda egzosomlardan foydalanish haqida gapirib o'taman va saratonni davolashda immunoterapiya haqida biroz to'xtalib o'taman. Keyingisi miyadagi signallarni kompyuter tomografiyasi yordamida o'rganish va oxirgi tushuncha berib o'tadigan yo'nalish bu suyaklarni o'lchamda bosib chiqarish. Demak, albatta hujayrada ro'y berayotgan jarayonlarni molekulyar darajada tadqiq qilish bizga juda ko'p informatsiyani, ya'ni hujayrani qanday ishlayotganligi haqida ko'plab ma'lumotlar beradi. Demak, shuning uchun o'sha biomeditsinani mukammal darajada o'rganishimiz uchun albatta hujayradagi o'sha ro'y berayotgan jarayonlarni ko'rib turganingizda angstrem, nanometr, mikrometr o'lchamlarda hamda pikosekund, nanosekund, mikrosekund, millisekund va sekund intervallarida tadqiq qilishimiz zarur hisoblanadi. Masalan, turli xil reaksiyalar ko'rib turganingizdek, membranalardagi transport jarayonlari yoki oqsillarni o'zaro turli xil strukturalar hosil qilishi va hokazolar. Keling, hujayralarni ishlash mexanizmiga qisqacha to'xtalib o'taman. Demak, hujayralar organizmdagi eng kichik tirik qism hisoblanadi. Demak, har qanday hujayralar qanday hujayralardan bo'lishdan qat'iy nazar, barcha hujayralar uchta umumiy narsaga ega.
Birincisi bu hücre membranası, ikincisi sitoplazma, bu gelga o'xshash suyuqlik ve DNK. Hücrelerin keng tarqalgan iki türü mavjud. Bular eukaryotik ve prokaryotik hücreler. Eukaryotik hücrede membrana yadro başka mahsus kısımlardan teşkil topgan bu hücreler mürekkep hücreler bo'lib o'simlik hayvonlarda mavjud. Sonuçta prokaryotik hücrelerde ise yadrosu yok. Lekin genetik materyalleri bu membrana bilan o'ralgan. Prokaryotik hücreler bu bir hücreler hisoblanadi. Bir hücreler hisoblanadi. Bunga bakteriya misol qilib olish mumkin. Organella nima? Hujayrani maxsus qismlari bo'lib, ma'lum vazifani bajaradi. Masalan, hujayra yadrosini hujayrani boshqaruv markazi hisoblanadi. Masalan, hujayrani yadroda DNK joylashgan bo'ladi va DNK hujayrani nima qilish va qanday qilish kerakligini aytadi. Xromatin yadroli membrananing ichida joylashgan va DNK shaklida yadro bo'lib sochilgan bo'ladi. Hujayra bo'linishga tayyor bo'lganda xromosomalar ko'rinishida birlashadi. Yadro ichida nukleus mavjud, bu ribosoma oqsilini ishlab chiqaradi. Ribosomalar yadroni tark etgandan so'ng boshqa oqsillarni sintez qiladi. Sitoplazma bu oqsillar suzib yuradi. Sitoplazmada. Yoki endoplazmik retikulumga ular borib yopishadi. Ko'rganingizda retikulum. Ya'ni ikki turdagi endoplazmik retikulum bor. Bular notekis ribosoma yopishadigan va tekis endoplazmik retikulum ularga ribosoma yopishmaydi. Demak, ribosomalar boshqa oqsillarni sintez qiladi va oqsillarni endoplazmik retikulum vesikul yordamida mana ko'rib turibsizlar, vesikul yordamida Golgi apparatiga yo'naltiradi. Demek ki Golgi apparatı bu oqsillarni turli xil bu oqsillarga turli xil formalar beradi ve hujayra foydalana oladigan ko'rinishga keltiradi. Shu bilan birga boshqa molekulalarni ham biriktirib qo'yish mumkin. Mana karbohidratlar, lipidlar har xil molekulalarni qo'yish mumkin. Vakuollar boshqa materiallarni saqlaydigan saqichsimon tuzilmalar, suv saqlaydi markazida. Ya'ni hayvon hujayrasiga qaytadigan bo'lsak, ularda lizozom deb nomlanuvchi organellar bor va ular axlat yig'uvchi hisoblanadi, ya'ni garbage collectors. Zararlangan qismlarni tozalaydi yoki hujayrani boshqa qismlariga xabar yo'llaydi. Mitoxondriya hayvon va o'simliklarda mavjud bo'lib, ular energiya bilan ta'minlaydi hujayrani. Hujayralar nafas olish jarayonida mitoxondriya ATP molekulasini ishlab chiqaradi va hujayrani faoliyatini energiya bilan ta'minlaydi. Ko'p energiya talab qiluvchi hujayralarda ko'p mitoxondriya bo'ladi. Hujayra o'z shaklini sitoskeleton yordamida saqlab turadi. Sitoskeletonlar mikrofilamentlar va mikrotubullardan tashkil topgan. O'simlik hujayralari fotoatotropik bo'lib, quyosh yorug'ligidan energiya sifatida foydalanadi. Ular xloroplast deb nomlanuvchi organellar fotosintez jarayonini
ro'y beradi, o'sha sotovidiy jarayon ro'y beradi. O'simliklarda hujayralar membranasidan tashqari hujayra devori ham bo'ladi. Bunday devorlar hayvon hujayralariga, hujayralarida misol uchun mavjud emas. Ma'lum bir hujayralarda boshqalarda uchramaydigan organellar mavjud bo'ladi. Misol uchun o'pka hujayralarida maxsus tuklar bo'lib, suyuqlikni haydab turadi. Yo'talganda ushbu suyuqlik tashqariga chiqaradi. Misol uchun bakteriyalarda flagella bor. Bu qismi ko'rib turganingizdek, bakteriyani harakatga keltiradi. Ya'ni dumi deb olsagan bo'ladi. Inson spermasida ham xuddi shu prinsip asosida harakatlanadi. Demak, mana xulosa qilib aytadigan bo'lsak, eukaryotik hujayralarda o'sha nukleus yadrosi, membranalari, membra yadro organellar membrana ichida joylashgan bo'ladi. Demak, mana o'qib olishingiz mumkin. Har ikki o'simlik va hayvon hujayralarida ham mitoxondriya bor. Demak, mana shu qisqacha hujayralarni ishlash jarayoni hisoblanadi. Demak, buni chuqur o'rganish orqali biz biotibbiyotda ma'lum bir kasalliklarga optimal yechim topishimiz mumkin. Demak, avvalgi video tasvirda ko'rganimizdek, DNK hujayrani boshqaruv markazi hisoblanadi. Va nisbatan kichik RNK molekulalarini sintez qiladi. Demak, gap egzosomlar haqida ketyapti, ya'ni dorilarni yetkazishda egzosomlardan foydalanish. Egzosomlar bular kichik vesikullar, kichik o'lchamdagi vesikullar hisoblanadi. Ya'ni ular hujayralar bir-biridan gormonlar yoki ion kanallaridan tashqari ya'ni oqsillarda bo'ladigan turli ta'sirlar orqali bir-biri bilan xabar almashadi, ya'ni aloqaga chiqadi. Yaqinda hujayralar RNK yordamida ham bir-biri bilan kommunikatsiya qilishi ko'rsatildi. Ko'rib turibmiz, bu hujayrada o'sha DNK joylashgan yadrosida ular RNA ishlab chiqaradi. RNK molekulasini. Bu RNKlar hujayralarda o'z navbatida turli xil oqsillarni sintez qiladi. Demak, yaqinda hujayralar shu RNK yordamida ham bir-biri bilan kommunikatsiya qilishi isbotlandi. Eksosom orqali RNK bir hujayradan boshqa hujayraga boradi va shu yordamida hujayra jarayonlarini boshqaruvda ishtirok etadi. Masalan, bir kasallikni davolash yoki oldini olish uchun RNKlarni tabiatini o'rganish, kasallikka erta tashxis qo'yish va uni boshqarishga, ya'ni davolashga yordam beradi. Ko'rib turganingizdek, ushbu egzosomlar turli kasalliklarni davolashda ham foydalanib boshlandi. Asosan dorilarni, ya'ni ichamiz va dori oshqozonimiz orqali qonga so'rilib kerakli joyga boradi. Lekin dorilarni juda kam qismi kerakli joyga yetib boradi. Dorini jo'natishdi. Hozir
egzozomlardan foydalansak, ya'ni foydalanayotgan dozani 3 yoki 5 qismi bilan ham samarali natijaga erishish mumkin. Bunda muhim tomoni shundaki, dori kasallangan hujayraga boradi va hujayra ichiga kirib dorini yoki o'sha RNKni yuboradi. Natijada kasallangan hujayrani tanlab o'ldirish yoki tanlab davolash imkonini beradi. Bu hozirda tibbiyotda aktiv faol o'rganilayotgan sohalardan hisoblanadi. Juda qiziq soha. Demak, keyingi slaydimizga o'tsak, keyingi saratonni davolashda CAR T-cell terapiyasi, endi meditsinada immunitet hujayralarini T-cell deb, T-hujayra, ya'ni T-cell deb nomlanadi. Saratonni davolashda immunoterapiyadan foydalanish hozirda eng samarali usullardan biri bo'lib turibdi. Bu usul bemorni o'zini immunitet hujayralaridan foydalanadi usulda. Lekin ushbu terapiyani qimmatligi ommaviy davolashni yo'lga qo'yishga to'siq bo'lib turibdi. Hozirda asosan bir bemorda 2, 3 yoki undan ko'proq saraton turlari kuzatilsa, ushbu terapiya qo'llaniladi. Sababi bir necha xildagi saratonni davolashda, masalan, kimyoterapiyadan foydalanilsa, bir turdagi saratonni o'ldirib, boshqalarga ta'sir ko'rsata olmasligi mumkin. Shuning uchun ham bu holatda immunoterapiya optimal yechim hisoblanadi. Bitta immunoterapiya hozir 200 ming, 300 ming dollar atrofida bo'lganligi sababli ommaviy foydalanish murakkab, ya'ni ularni narxini arzonlashtirsa kelajakda ommaviy foydalanishga olib kelishi mumkin. Demak, inson tanasida saraton hujayralari bo'lishi mumkin. Uni immunitet tizimimiz topib o'ldirib turadi. Lekin ba'zi bir saraton hujayralari kechirasizlar. Ba'zi bir saraton hujayralari immunitetdan o'zlarini yuzasida ma'lum bir oqsillarni ishlab chiqarib, immunitet hujayralari yaqin atrofga kelganda ular bilan oqsillari orqali ta'sirlashib, immunitet hujayrasiga men normal hujayraman, meni yema, don't eat me degan signal beradi. Undan keyin esa immunitet hujayralari uni normal sel deb tegmasdan o'tib ketadi. Demak, bu bu holatda o'sha CAR T-cell terapiyasidan foydalanish mumkin. CAR T-cell degani bu chimeric antigen receptor T-cell deyiladi. Ya'ni bunda bemorni o'zidan immunitet hujayralari olinadi va uni laboratoriyada DNKsini ajratib olib, demak, shu DNKsini ajratib olib, ma'lum bir ya'ni uni edit qiladi DNKsini. DNKsiga o'zgartirishlar kiritib, uni kuchaytiradi. Ko'rib turganingizdek, bu hujayralar viruslarga, bakteriyalarga qarshi kurashadi va doim ham
immunitet sistemi rak hücrelerini top olmaydı. Demek bayağı ayıtı bütkenimde bu T-cellerini bemardan alıp onu laboratoriyada geni özgertiriladı. Yani genetik reprogramming deyiladı. Yani bu hücreler neticede malum bir marker oksillerini işlep çıkaradı. Ve neticede bu hücreler laboratoriyada kopaydırılıp kan arkali ineksa kılınadı. Ve saratan hücreleri bilen keyin efektif kurashadı ve bemardagi saratan hücrelerini topup öldürüş hususiyetine ega bo'ladi. Demek bu hem biyotibbiyotda saratonni davolashda eng optimal usullardan biri bo'lib turibdi. Agar buni narxi tushadigan bo'lsa, kelajakda umumiy dunyo bo'ylab o'sha saratonni davolashda foydalanish mumkin. Ya'ni o'sha saratonni davolashda optimal yechim sifatida foydalanish mumkin. Endi keyingi bo'limimiz bu miyadagi signallarni kompyuter tomografiyasi yordamida o'rganish, ya'ni bu nima uchun kerak? Misol uchun nogironlar, falaj bo'lib qolganlar ham sog'lom odamlar singari jamiyatimizning bir bo'lagi hisoblanadi. Ularning orasida ayniqsa falaj bo'lib gapira olmay qolganlar menimcha eng ko'p yordamga muhtoj odamlar hisoblanadi. Ular bilan gaplashishni yo'lga qo'yish mumkin. Tibbiyotda bu yo'nalishda ham ko'plab ishlar qilinmoqda. Buning uchun avvalo miyadagi signallar yoki qon aylanishini kompyuter tomografiyasi yoki elektroensefalogrammalar yordamida o'rganiladi. Misol uchun falaj odam och qolganini yoki toza havoda aylanishni xohlashini aytmoqchi. Lekin ularning miyalaridagi ma'lum signallarni ya'ni ko'cha yoki ovqat so'zi ularning miyasida qanday signal hosil qiladi yoki qanday qon oqimiga sabab bo'lganini o'rganib, ular bilan muloqotga kirish mumkin, ya'ni miyada ro'y berayotgan signal va qon oqimiga qarab ularni analiz qilib, ularni miyasidagi xohlayotgan gaplarni umuman olganda rasshifrovka qilish mumkin. Albatta, buni ham yetishda hozir optimal va arzon yechimlar topilsa, kelajakda falajlarni ham jamiyatimizni faol a'zolariga aylantirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, keyingi bo'lim bu suyaklarni 3D o'lchamda bosib chiqarish. Endi hamiz hayotimizda turli xil voqea hodisalar bo'lib turadi. Kimdir yuqori qavatdan yiqiladi, yana kimdir avtohalokatga uchraydi. Natijada esa suyaklar sinish kuzatiladi yoki turli darajada shikastlanadi. Shunga o'xshash holatlarda yuqori darajadagi aniqlikdagi 3D printerlardan foydalanish ancha qo'l keladi. Mana ko'rib turibsizlar, suyakni ba'zi bir shikastlangan yoki o'zini funksiyasini bajarmayotgan joylarini olib tashlab, xuddi shu o'lchamdagi o'sha o'zimizni
suyakka o'xshagan strukturali suyakni 3 o'lchamli printerda bosib chiqarish mumkin. Albatta, misol uchun tasavvur qilaylik, biror bir suyakka shikast yetganda yoki sinib ketganda ularni yuqori darajada o'sha shikast yetgan joyini olib tashlab, yuqori aniqlik bilan bosib chiqarishga to'g'ri keladi. Va o'sha suyakni shikastlangan joyini olib tashlab, 3 o'lchamli printerda bosib chiqarilgan sun'iy suyak bilan almashtirib qo'yiladi va albatta bu kelajakda suyagiga shikast yetgan bemorlarga juda katta yordam beradi. Xuddiki hech qanaqa bir shikast yetmaganday davolab qo'yish mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, suyakni ma'lum bir formada ishlab chiqarish mumkin, murakkab formalarda ularni cho'lchamda bosib chiqarib kerakli maqsadlarda foydalanish mumkin. Demak, hozirda bu yo'nalish ham tibbiyotda muhim yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Albatta, o'sha cho'lchamda bosib chiqariladigan suyakni qanaqa materialni tanlash kerak, ya'ni u tanlangan materiallar o'sha tanamizga tanamiz bilan birikib ketadigan yoki tanamizga kelajakda zarar bermaydigan biror bir materiallardan foydalanish kerak. Bu ham muhim hisoblanadi. Aks holda u foyda berish o'rniga zarar berib qo'yishi mumkin. Demak, biotibbiyotda yana bir superkompyuterlarning roli juda muhim hisoblanadi. O'sha ma'lum bir dorilarni kashf qilishda, ma'lum bir kasalliklarga qarshi kurashda, demak, ma'lum bir oqsillar bilan dorilarni ta'sirlashtirib ko'rish, ularni effektiv dizaynni hosil qilishda o'sha sun'iy ong, ya'ni superkompyuterlarga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Albatta, o'sha kompyuterda modellashtirish va modellashtirish natijalarini tezkorlik bilan qo'lga kiritishda albatta superkompyuterlarga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Hozirgi global epidemiyaga aylandi, o'sha koronavirusga qarshi vaksina topish uchun ham sun'iy ong superkompyuterlardan foydalanilmoqda. Ba'zi bir ko'p zararli sistemalarni simulyatsiya qilish uchun qo'yilgan masalani ko'p yadroli kompyuterlarda parallellashtirib tezroq natija olish mumkin. Albatta, Belgiyada ham o'sha superkompyuterlar mavjud. Ko'rib turganingizdek, Katolik University of Leuven ularni kompyuterlari bor. Hasse universitet bilan birgalikda foydalanadi. Bizni Antwerpen universiteti ham hozirda 3360 ta CPU'dan tashkil topgan kompyuteri mavjud. Yaqinda 4000 yadrodan oshgan Leibniz kompyuteri ham qo'shildi. Umumiy soni hozir menimcha 8000 dan oshib qoldi. Albatta, superkompyuterlar biotibbiyotda muhim bir manba hisoblanadi. O'sha kompyuterlardan foydalanmasak, albatta biror bir narsani hayvonlarda yoki klinikada sinaymiz desak, juda yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ya'ni vaqtdan tejash, o'sha side effect deydi ba'zi bir dorilarni, ya'ni aks ta'sirlarini kamaytirish uchun o'sha superkompyuter, ya'ni sun'iy ongga murojaat qilish eng optimal yo'lga aylanib bo'lgan hozir.
Demek biyotibbiyot haqida qisqa beradigan tushunchalarim shundan iborat. Uzun so'rayman, biroz tamog'im og'rib turibdi. Demek bu Belgiyadagi boshqa tijoriy kompyuterlar, ya'ni ularda biror bir hisoblash qilishingiz uchun ma'lum bir summada mablag' to'lab, proyekt yozib, o'sha kompyuterni ta'lim olish mumkin. Ko'rib turibsiz, bularni tier 1 A, tier 1 B kompyuterlari bor. Bular 16240 ta o'sha nimadan tashkil topgan, yadrodan. Katta super kompyuterlardan biri hisoblanadi. Demak, e'tiboringiz uchun rahmat. Agar savolingiz bo'lsa, Telegram kanalga yoki YouTube kanalga kommentariy sifatida yozsalaring, savollarga javob berishga harakat qilaman. Hozircha ko'rishguncha.